Musa Shahristonskiy filialiga kelsanglar, ham vaqtinglar, ham naqdinglar tejaladi. Sababi kiraverishinglar bilan eng trenddagi ranglarda tayyor obrazlarimiz bor. Kelganinglarda vaqtinglar ko'p ketmaydi obraz tanlashda. Birinchisi, yosh qizlarimiz uchun ham Pinterest look qildim. Ангорка sviterlarimiz trendga chiqayotgan и шелковый yubkalarimiz. Xo'p, yaqinroqdan kelinglar, qizlar. Mana shuni lekin o'zi ham trendga chiqardim. Именно коричневый rangidan ko'pchilik qidiryapti. Двойка kardiganlarimiz sotuvda bor. Xohlasanglar, klassika variantlar ham qilib beramiz. Shahristonskiy filialimizdan именно shimli emas, yubkali variantda so'raganlar uchun. Xo'p, undan tashqari, yo'q, menga спортивный roq kunliga sevinchli look qilib bering desanglar, bu yoqda tayyor, boshinglarni ham qotirib o'tirmaydigan darajada komplektlarimiz sotuvga chiqqan. Undan tashqari, orqasida ham mana двойка larimiz sotuvda bor. Mabodo uzun nimchalar bo'lsa, tagidan bemalol kiyib olsanglar bo'ladi. Eng chiroyli obrazlarni Dilmusa Shahristonskiy filialidan qilib ketsanglar bo'ladi. Sababi juda ham katta assortimentga ega bo'lgan do'konlarimizdan bittasi, qizlar. Lokatsiyalarini Yandexga nima deb yozishlarini описание da yozib qoldiraman. Agarda sizlarga lookim yoqqan bo'lsa, kommentariyada fikringlarni kutib qolaman.